Keyfiyatim bek nachar tatib turyaptım dostlar ma filmni. Endi kunda aktiv energiyalik film yollaymiz deymiz yo endi bizmi odatga insonlar bo'lgan ekan bizning har xil ro'y kayfiyatlarimiz hamda bir ichimizni bo'shitib olgach manda ishda deb turmushimizni az to'lib ham baxilligimiz keldi ekan. Nimaga ko'ngling yerim bo'ldi desanglar nima sayyaning o'zida biz bilan ko'rishib, uchqishib, ba'dikalda qilib baqqan do'stlarimiz naqadar aldirashligimizni his qilgan sizlar az to'losimi. Shuncha chipatimiz atishakdak, shuncha medilatimiz yo'q lekin ko'rginoldek Mafkam kagile 2 gün bo'ldi bugun ko'rishdim. Nami nachib yegan tomoqning taqtayini yo'q, ufqning taqtayini yo'q, ham terishimiz deymiz. Yo'q, lekin bugun shunda o'yinib nega ishlab ketamiz, shu pulni oxirida nega xajlab ketamiz, bu vijdonga qo'saq to'ydigan to'sa deb bir xil o'zim ochig'im kelib, bir xil afsuslangandek kayfiyatda bo'shab qoldim cho'ma bu 2 kun o'zi. Bu yerda tavallo o'qib o'tasaq taqamlashmaydi. 2 nuqtadan so'zlamoqchi. Birinchisi shu meni deb qo'llash yo'sidan kelgan barcha do'stlar birodarlarimga chin ko'nglimdan rahmatimni bildiraman. Men tushunganlar bilasizlar. Aminman bir kishimga yo'g'onchilikim yo'q, ya bir edani darajaga oladigan xuyum yo'q. Inkas rayoniga o'zingning amaliy bishida o'tgan men bilan shu muomala qilish ya ba'dikalda qilish jarayonida sayyoratga sayohat turi sababli. Palani nuqtadan ya palani hikoya ya bo'lgan ishdan qanday darajada aldirashlarni isbotli bo'ladigan bir hikoyani yozib qo'yinglar. Qiziqarli işlemci emas masalamızdan o'tirimizda. Bu ishni qanday hal qilamiz deganda bo'ldi men. Bu planimni tuzib qilib 1 yilda oshgan, 1 yil bo'lay debdi. Endi buni amaliyleştirmoqchi maqtim qilib sal bo'shab, biz qanday tayyorlik xizmatini boshlaymiz. Men keng ko'lamda doirasini kengaytmoqchi. Qanday yo'g'antimiz, nim tur xatimiz, nim tur olimiz. Bu hamda savdo maxfiyatlikka taqshida shu filmni deb yurmay, bu yerda film taqshdagi maqsad qo'llash ustidan vallahi shu jurakmayman bilsab qo'shish belgisini bilsab hamda bir taqdib qo'llab qo'ysanglar, ham siz qo'llagan sira biz taraqqiy qilganmiz. Biz taraqqiy qilgan sira taxmi mukammal mulozimat qiladigan sistemani, sharoitni biz hozirlay olganmiz. Ashta bir o'zaro bo'ldigan ishkan bu. Hammalarga ishib qoldigan darajaga ekilish uchun cho'ng turdimizga tutish qilyapman. Qag'ini shu men degan ishimning qilimi degan ishimning hammani mayli kurslar bilan qalay ya bayolab ketay ya yiqilay ya qo'pay deganimni qilib kelyapman. Shu ma film taqish maqsad birisi shu kunlik turmushimizni, kayfiyatimizdan bahramlanish, yana birisi o'zimga madad berish uchun mushta xotirlab qo'yib boshlashdan burun. Undan budaqa yillari yana bir 3-4 oydan keyin qilib bo'lgandan keyin Amışını seliştirib, müşta bir işni qilimi des qig'il oldi ekan-go, mandaroq natijaga hech qilma desa, hech qilol ekan-go degan müşta ufqimni, müşta bir aktiv energiyani taqatmoqchi, chunki hammalar shu turmush uchun o'zimizning kasbida, o'zimizning sohasida medilatimiz emas, mana shu oz to'l ta'sir qilib qolsin dedim. Juraknama biz taqdirsanglar do'stlar, hamsa sayyohatida cho'qim oldin aloqa qilishinglar, biz men xijlolab qolib ekanman. Hamsa sayyohat saqlayman.